Assalomu alaykum hammaga, qishloqdoshlar, yaxshimisiz? Plita montajimiz mana oxirgi jarayonlarni bitib bormoqda. Oldimizda figura bor edi, ozroqgina vaqtimizni ushlab qolish. Shuni kim o'ylab topgan ekan, arxitektorlar? Oddiygina qilib chiqarsa bo'lmaydimi shuni? Ha, nechta shogird bor edi, bari yo'qib ketdi tevadan tushib. Armatura berash jarayonlari. Shu bordi o'zi. Plita montajlar qilib, betonlarni quyib olsa, xudo xohlasa, keyin frontallarni boshlab, arkalarni boshlayveramiz. Bugun uyda gaz to'y qilyapti. Nima yo'q? Abid yo'q. Abid yo'qmi? Yana och qoldik. Ha, kelib qolar. Ustidan keyin to'yga ketamiz, bo'ldi endi. Bizlar ham to'yga borib kelaylik.